Go'zal opa singillarimiz uchun sarpabob, judayam chiroyli variantda shunaqangi dubovkalarimizda endilikda faqatgina sizlar uchun 500 ming so'mdan. Oddiylar bilan almashtirmaymiz. Обзор ni qilib beryapman, tezda ulgurib olish o'zinglarga bog'liq. Endi bularni расцветка larini ko'rsataman. Xohlasizlar oldilari ochiladigan modeli, xohlasizlar shunaqangi yopuvli modelni o'zinglarga yoqqanini olsanglar bo'ladi. Ko'rsanglar, yubkalarni и кофточка qismlarini ichlarida astarlari bor, ichinglar umuman ko'rinib qolmaydi. Новинка mizda необычный ko'rinadi. Qaranglar, вид i shunaqangi chiroyli turib beradi. Bular joyi ham, yoshi ham umuman tanlab o'tirmaydi. Ranglarni ko'rsatib o'taman. Shunaqangi nafiskina ranglardan olib kelganmiz. Oldilari knopkali modelda ishlangan, ko'rsanglar, xrustallar bilan bezatilgan. И qaranglar, yubkalari ham kenggina фасон da, перфоровка, ichlari astarlari bor, bellari shunaqangi rezinkali modelda, bog'ichlari ham bor modelimizda. Belinglarga moslab tortib olsanglar ham bo'ladi albatta. Bularni ranglarini ko'ringlar, shunaqangi ajoyib расцветка larni olib kelganmiz. Har bittasi bir birdan chiroyli variantlar albatta. Mana bunaqa oppoq расцветка sini olib kelganmiz. Oq rangni eplab kiydiganlar, sizlar hurmatdasizlar, judayam chiroyli turib beradi, rosayam nafis ranglarimizdan hisoblanadi. Bularni mana shunaqa красный rangidan ham ko'rsanglar, kiyganda yonib turadiyu. E'tibor bersanglar, yoqa qismlari shunaqa yopuvgina modelda, xrustallar bilan ishlangan, фасон i juda chiroyli turib beradi. Qaranglar, keyingi modelimizni mana bilan qaranglar, ranglari qanaqa chiroyli turib beradi. Orqalari замок li modelimiz, kiyib yetishga qulaygina model, judayam zo'r turadi, qomatinglarga qolib bo'ladi, rosayam yarashimli variantda. Bularni mana bunaqa бежевый расцветка si, qaranglar, qanaqangi chiroyli. Albatta, o'zinglarga yoqqan skrinshot qilsanglar, заказ berishda umuman qiynalmaysizlar. Bular mana shunaqa qora расцветка sidan, albatta oppoq ranglardan olib kelganmiz. Размер lari turk размер da 38-размер dan boshlanadi 44-размер ligacha. Narxlari esa faqatgina sizlar uchun 500 ming so'mdan. Oddiylar bilan almashtirmaymiz. Shunaqangi ajoyib двойка larimizdan bemalol заказ qilsanglar ham bo'ladi. Magazinlarimizda ertalab 9dan kechki 23:00gacha har kuni xizmatinglarda. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar, sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.